Kutyapman. Tez tez yur. Kechikibman, mani kutishyapti. Soatga qara, necha bo'ldi? Qancha vaqt ko'rsatgan? Mana Ol kamerangni, o'chir. O'chirmayman kamera. O'chir kamerangni. Yo'q. Men o'zim xavfsizligim uchun man kamerani qo'yganman. O'zimni xavfsizligim uchun qo'yganman kamerani. Ishxona kechikibman, tez tez yur. Shunaqa taksi bo'lasanmi? Ol, o'chir kamerangni. O'chir dedim. Nima uchun qo'yilgan kamera? Kamerangni ol. Ol kamerangni. Yo'q. Ol. Ol. Za yo'lga ketyapmiz. Yana 12 minut sabr qiling, bo'ldi, yetib olamiz. Hamma yer probka bo'lib yotibdi. Meni qiziqtirmaydi probka. Meni vaqtida yetkazishing kerak. Вообще-то qiziqtirmaydi meni. O'chir kamerangni. Kamera ishlab yotadi. Bu meni xavfsizligim uchun, to'g'ri tushuning, iltimos qilaman sizlarga. O'chiribman. Yo'q, o'chirmayman kamerani. Men xohlamayman kamera qo'yishingni. Men san klient emanmi? Xo'p, bu shaxsiy mashinammi? O'chir, вообще-то. Men o'tirganman o'sha shaxsiy mashinangga. O'chir вообще-то. Men kuchyapti, tezroq haydagan, bu yoqdan hayda. Mana yo'l bor-u. Bo'ldi, eshikka to'xta. Hozir harakat qilman to'xtashga. To'xtat dedim. Mana to'xtadim. Men сдача вообще kerak emas. Mobilingni siqir. Assalomu alaykum o'rtoqlarim, jigarlarim, opa-singillarim, yaxshimisizlar, tinchmisizlar, charchamasdan yuribsizlarmi? Mana yana bitta video. Singlimiz kamerani juda ham sevib qolganlar, yaxshi ko'radilar. Nima qilsa shu kamera yoqib qoldi, yopishaveradilar, yopishaveradilar, yopishaveradilar. Nima deymiz? Xudoyim shunaqa odamlarimizga insof bersin. Birinchi ochiratda. Hozir juda ham ko'p klientlar tanib qolyapti meni Instagram, YouTube tarmoqlariga. Bu sizlar sababchi bo'lyapsizlar, chunki bu videoni olishdan maqsad bunaqa odamlarimiz kamaysin. Taksi ham odam, u ham bolasi bor, u ham kimdirni bolasi, kimdirni dadasi, kimdirni akasi. Hurmat qilish kerak. Birinchi ochiratda hurmat, izzat. Biz o'zbek xalqi bizlar. Bizlar rus emas, bizlar yevrey emas, bizlar o'zbek xalqi. O'rtoqlar, shu uchun faqat sizlardan like и podpiska yoritish uchun. Yoritsak agar birga birgalashib bu narsani to'xtatamiz. Odamlar ko'radi, kamerani ko'radi, ha, yo qo'y, yana chiqib ketaman ijtimoiy tarmoqlarga, la'natga qolib ketaman deb to'xtatishning iloji bor. Sizlardan faqat like и podpiska bo'ldi. Hech narsa kerak emas. O'zbegim, sog' bo'lingiz.